Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Tropova Ulka Rustamovna, Buxoro Davlat Universiteti iqtisodiyot kafedrasi katta o'qituvchisiman. Bugun agrosanoat majmuasi iqtisodiyot fanidan qishloq xo'jaligi agrosanoat majmuasining asosiy bo'g'ini mavzusi e'tiboringizga havola etiladi. Bugun ko'rib chiqiladigan masalalar. Birinchisi, qishloq xo'jaligi agrosanoat majmuasining asosiy bo'g'ini. Uning o'ziga xos xususiyatlari. Ikkinchi, qishloq xo'jaligining iqtisodiyotda tutgan o'rni va ahamiyati. Fermer xo'jaliklar va ularning tashkiliy iqtisodiy asoslari. To'rtinchisi, dehqon xo'jaliklar va ularning tashkiliy iqtisodiy asoslari. Qishloq xo'jaligining o'ziga xos xususiyatlari nimalardan iborat? Birinchidan, qishloq xo'jaligida tabiiy omillarning ta'siri katta. Ular ishlab chiqarishning mavsumiyligidan kelib chiqadi. Ikkinchidan, qishloq xo'jaligida ishlab chiqarish vositalari sifatida tirik organizmlar qatnashadi. Bu o'z navbatida mutaxassislardan faqatgina iqtisodiy qonunlarnigina emas, balki biologik qonunlarni ham bilishni va ishlab chiqarishni tashkil etishda ularni hisobga olishni talab qiladi. Uchinchidan, yer asosiy ishlab chiqarish vositasi hisoblanib, undan foydalanishning o'ziga xos xususiyatlari mavjud. Ularni inkor etish yoki yetarlicha hisobga olmaslik katta salbiy oqibatlarga olib keladi. To'rtinchidan, qishloq xo'jaligida sarflanayotgan moddiy xarajatlar davri bilan faoliyat natijasida olinayotgan daromadlarning olinishi davri o'rtasida farq katta. Qishloq xo'jaligida ishlab chiqarish juda katta maydonlarda olib boriladi. Qishloq xo'jaligi ishlab chiqarilgan mahsulotlarining bir qismini o'zi urug'lik, yem-xashak, oziq-ovqat sifatida iste'mol qiladi. 7-chidan, qishloq xo'jaligi mahsulotlarining ko'p turlarini uzoq saqlash mumkin emas. Qishloq xo'jaligi mamlakatimizda ham siyosiy, ham iqtisodiy va ijtimoiy ahamiyat kasb etgan soha bo'lib, quyidagi funksiyalarni bajaradi. Birinchidan, mamlakatimizni oziq-ovqat fondini shakllantiradi. Ikkinchidan, yurtimizning oziq-ovqat sohasidagi mustaqilligini ta'minlaydi. Uchinchidan, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlaydigan sanoat uchun xomashyo yetkazib beradi. To'rtinchidan, aholini ish joylari bilan ta'minlaydi. 2017 yildan boshlab statistik hisobotlarda qishloq, o'rmon va baliq xo'jaligi raqamlari birgalikda yuritiladi. 2017 yil yakunlariga ko'ra, qishloq, o'rmon va baliq xo'jaligi 2% o'sish darajasiga erishdi. Ushbu tarmoqning yalpi ichki mahsulotdagi ulushi 19,2% tashkil etdi. Qishloq xo'jaligida jami 3,6 million kishi ish bilan ta'minlangan. Bu iqtisodiyotda band bo'lganlarning 27%iga to'g'ri keladi. Qishloq, o'rmon va baliq xo'jaligi tarmoqdagi o'sish sur'ati hisobidan yalpi ichki mahsulotni 0,4 foiz punktga o'sishini ta'minladi. Amalga oshirilgan islohotlar natijasida qishloq xo'jaligida ishlab chiqarishning klaster usuli yo'lga qo'yildi. Ular bilan qishloq xo'jaligi yer maydonlarining hajmi ekin turlari bo'yicha paxta to'qimachilikda 62%ni, chorvachilikda 8%ni, meva sabzavotchilikda 7,5%ni qamrab olindi. Qishloq xo'jaligining asosiy ko'rsatkichlari. Qishloq xo'jaligi mahsulotlari ishlab chiqarishni o'sish sur'ati 2017 yilda oldingi yilga nisbatan 1%ga o'sgan. 2018 yilda esa 0,2%ga o'sgan. Undan dehqonchilik mahsulotlari ishlab chiqarish 17 yilda 2%ga kamaygan, 18 yilda esa 5%ga kamaygan. Chorvachilik mahsulotlari ishlab chiqarish esa 17 yilda 4,1%ga o'sgan. 2018 yilda esa 6,5%ga o'sganligini ko'rish mumkin. Ushbu diagrammada hududlar kesimida qishloq, o'rmon va baliq xo'jaligi mahsulotlarini hajmi keltirilgan. Diagrammani kuzatadigan bo'lsak, eng yuqori natija
Hududlar içinde Samarqand viloyatiga doğru keladi. İkinci öründe Toshkent viloyati, üçüncü öründe ise Andijon viloyati doğru keladi. Buxoro viloyati ise altıncı öründe turibdi. Hududlarni qishloq xo'jalik mahsulotlari yetishtirish bo'yicha o'sish sur'ati Samarqand viloyati 107%, Toshkent viloyati 106%'dan yuqoriroq, Andijon viloyati ise 105% o'sish darajasiga erishgan. Qishloq o'rmon va baliq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirishda hududlarni ulushi yuqorida aytganimizdek, Samarqand viloyati 1-o'rinda, ya'ni 13.1%, Toshkent viloyati 12.1%'ni tashkil etgan, Andijon viloyati ise 10.7%'ni tashkil etgan. Buxoro viloyati ise 8.3%'ni ulushga ega bo'lgan. Qishloq xo'jaligida xo'jalik shakllari quyidagicha. Birinchisi dehqon xo'jaliklari, ikkinchisi fermer xo'jaliklari, uchinchisi shirkatlar, kooperativlar, boshqa xo'jalik shakllari. Dehqon xo'jaligi oilaviy mayda tovar xo'jaligi bo'lib, oila a'zolarining shaxsiy mehnati asosida meros qilib qoldiriladigan umrbod egalik qilish uchun oila boshlig'iga berilgan yer uchastkasida qishloq xo'jalik mahsulot yetishtiradi va realizatsiya qiladi. Fermer xo'jaligi ijaraga berilgan yer uchastkalaridan foydalangan holda qishloq xo'jaligi tovar ishlab chiqarishi bilan shug'ullanuvchi mustaqil xo'jalik yurituvchi subyektdir. Fermer xo'jaligi O'zbekiston Respublikasida qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishning asosiy subyektidir. Qishloq xo'jaligi mahsulotlari ishlab chiqarishda ushbu xo'jalik shakllarini ulushi quyidagi jadvalda keltirilgan. Jami qishloq xo'jalik mahsulotlari yetishtirishda fermer xo'jaliklarining ulushi 17 yilda 29%'ni tashkil qilgan, 18 yilda esa 27%'ni. Dehqon xo'jaliklarining ulushi esa 17 yilda 68.4%'ni, 2018 yilda esa 70%'ni tashkil etgan. Boshqa qishloq xo'jalik faoliyatini amalga oshiruvchi tashkilotlarning ulushi 17 yilda 2.3%, 18 yilda esa 2.7%'ni tashkil etgan. Shundan dehqonchilik mahsulotlari ishlab chiqarishda fermer xo'jaliklarining ulushi 17 yilda 49.2%'ni, 18 yilda 47.4%'ni tashkil etgan. Dehqon xo'jaliklarining ulushi esa 17 yilda 49.1%, 18 yilda 50.5%'ni tashkil etgan. Chorvachilik mahsulotlari ishlab chiqarishda fermer xo'jaliklarining ulushi 3.7%'ni, 18 yilda esa 4.5%'ni tashkil etgan. Dehqon xo'jaliklarining ulushi esa 17 yilda 93.1%'ni, 18 yilda 92.1%'ni tashkil etgan. Jadvaldan ko'rinib turibdiki, chorvachilik mahsulotlari ishlab chiqarishda dehqon xo'jaliklari, shuningdek shaxsiy yordamchi xo'jaliklarning ulushi yuqori. Ushbu diagrammada qishloq xo'jaligi mahsulotlarini ishlab chiqarishni hududlar kesimida xo'jalik toifalari bo'yicha taqsimlanishi keltirilgan. Asosiy turdagi dehqonchilik mahsulotlarini ishlab chiqarish xo'jalik toifalari ulushi ushbu diagrammada keltirilgan. Don ekinlari yetishtirishda fermer xo'jaliklarining ulushi 80.7%'ni tashkil etgan, dehqon xo'jaliklarining ulushi esa 17.8%'ni. Boshqa qishloq xo'jaligi faoliyatini amalga oshiruvchi tashkilotlar esa 1.5%'ni tashkil etgan. Kartoshka va sabzavot yetishtirishda dehqon xo'jaliklarining ulushi katta. Uzum yetishtirishda mevalar va rezavor yetishtirishda esa dehqon xo'jaliklarining ulushi katta. Ushbu diagrammada asosiy turda chorvachilik mahsulotlar ishlab chiqarishni xo'jalik toifalari bo'yicha ulushi keltirilgan. Diagrammadan ko'rinib turibdiki, chorvachilik mahsulotlar ishlab chiqarishda dehqon xo'jaliklarining ulushi katta. Ushbu rasmda
Xo'jalik toifalarining chorva mollari va parrandalar bo'sh zonadagi ulushi bo'yicha keltirilgan. Bunda ham dehqon xo'jaliklarining ulushi katta. Qishloq xo'jaligi agrosanoat majmuasining asosini tashkil etishining asosiy sabablari nimada? Birinchidan, qishloq xo'jaligi sanoatning ishlab chiqarish vositalari ishlab chiqaruvchi tarmoqlari mahsulotlariga talabning asosini belgilaydi. Sanoatning bu tarmoqlarini rivojlantirish yo'nalishlarini, shuningdek, sanoat mahsulotlarining sifati, xossalari qanday bo'lishini belgilab beradi. Ikkinchidan, qishloq xo'jalik mahsulotlari tarkibi va joylashuvi ularni tayyorlovchi va qayta ishlovchi korxonalarning rivojlanishini belgilaydi. Qishloq xo'jalik mahsulotlarining turlariga qarab, ularni tayyorlovchi va qayta ishlovchi korxonalar o'zlarining quvvatini tashkil etadi. Uchinchidan, sanoatda yaratiladigan ishlab chiqarish vositalarining samaradorligi qishloq xo'jaligida yuzaga chiqadi. Jahon davlatlari o'rtasida yuz beradigan keskin raqobat sharoitida mamlakat iqtisodiyotining bardoshli bo'lishi va yanada rivojlanishi ma'lum darajada ushbu tarmoqqa bog'liq bo'ladi. To'rtinchidan, qishloq xo'jaligidagi mehnat unumdorligi butun agrosanoat majmuasi tarmoqlarining samaradorligiga ta'sir ko'rsatadi. Agarda qishloq xo'jaligida mehnat unumdorligi yuqori bo'lsa, agrosanoat majmuasi oxirgi mahsulotning arzon bo'lishi ta'minlanadi. Beshinchidan, qishloq xo'jalik mahsulotlari tannarxining arzon bo'lishi agrosanoat majmuasining oxirgi mahsulotlar tannarxini arzon bo'lishiga olib keladi. Bu o'z navbatda narxning past bo'lishini ta'minlaydi. Binobarin, kuchli raqobat sharoitida arzon mahsulot ishlab chiqarish hal qiluvchi ahamiyatga ega. Oltinchidan, agrosanoat majmuasi oxirgi tayyor mahsulotning sifati qanday bo'lishi qishloq xo'jaligida yetishtirilgan mahsulot sifati bilan belgilanadi. Yettinchidan, aynan qishloq xo'jaligini sanoatlashtirish jarayoni agrosanoat integratsiyasini kuchaytiradi. Bunda qishloq xo'jaligi va sanoat yanada yaqinlashadi. Bu esa fan texnika taraqqiyotini tezlashtiruvchi asosiy omillardan biridir. Qishloq xo'jaligida islohotlarni chuqurlashtirish, tarmoqni modernizatsiyalash, raqobatbardoshligini oshirish yo'nalishlari quyidagilardan iborat. Yer suv islohotlari, mulkiy va tarkibiy islohotlar, moliya, kredit, soliq va sug'urta tizimlaridagi islohotlar, narx islohotlari, tarmoqni modernizatsiyalash va raqobatbardoshlikni oshirish borasidagi islohotlar. Ushbu islohotlarning davomi sifatida 2019 yil 23 oktyabrda prezident farmoni e'lon qilindi. Unda 2020 yil 2030 yillarda qishloq xo'jaligini rivojlantirish strategiyasi qabul qilindi. Ushbu strategiya 9 bo'limdan iborat. Birinchisi, aholining oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash. Ikkinchidan, qulay agrobiznes muhitini va qo'shilgan qiymat zanjirini yaratish. Uchinchidan, soha boshqaruvida davlat ishtirokini kamaytirish va investitsion jozibadorlikni oshirish. Tabiiy resurslardan oqilona foydalanishni ta'minlash va atrof muhitni muhofaza qilish. Keyingisi, davlat boshqaruvining zamonaviy tizimlarini rivojlantirish. Tarmoqni qo'llab-quvvatlashga yo'naltirilgan davlat xarajatlarini bosqichma-bosqich diversifikatsiya qilish. Qishloq xo'jaligi ilm-fan, ta'lim, axborot va maslahat xizmatlari tizimini rivojlantirish. Qishloq hududlarini rivojlantirish. Va oxirgisi, tarmoq statistikasi va ma'lumotlar yig'ishning shaffof tizimlarini ishlab chiqish. Bugungi mavzumiz shundan iborat. E'tiborlaringiz uchun rahmat.